Multilevel va IELTS hozirgi kunda O'zbekistondagi eng mashhur test tizimlaridan biridir. IELTS butun dunyoga, ya'ni dunyoning deyarli barcha universitetlarga o'tsa, Multilevel esa o'zimizning O'zbekiston universitetlariga o'tadi. Ko'pchilik IELTSni qiyin, Multilevelni esa oson deb o'ylashadi. Bu juda ham noto'g'ri tushuncha. Lekin aslida ikkalasi ham bir xil, faqatgina ularning narxlarida biroz farq bor. Ya'ni IELTS narxiga siz 5 marta Multilevel testini topshirishingiz mumkin. Bundan tashqari, IELTS ning writing qismini birinchisida siz turli xil grafiklarni tasvirlab yozasiz, a Multilevelda esa birinchisida xat yozasiz. Multilevelning listinglari 2 marta eshitiriladi, a IELTS esa 1 marta. IELTS ning readinglari 3ta katta-katta tekstlardan tashkil topgan bo'lsa, Multilevelda esa ko'proq, lekin kichkina-kichkina matnchalar bo'ladi. Listinglarda ham ozgina farq bor, ya'ni IELTS listinglari biroz kattaroq audiolarda eshitilsa, Multilevelda kelsa kichkina-kichkina audiochalar bo'ladi. IELTS da speaking qismida siz haqiqiy ingliz odamlarga speaking topshirsangiz, Multilevelda esa kompyuterga topshiriladi. Bizni yo'qotib qo'ymasligi uchun follow tugmasini bosib qo'ying.